Ma'lumki 2009 yılda koronavirusning paydo bo'lishi butun dunyo bo'ylab odamlarning turmush tarziga salbiy ta'sir etdi va bu davom etmoqda. Cheklovlar tufayli iqtisodiyotning ba'zi tarmoqlari chuqur inqirozni boshdan kechirmoqda. Turizm, shou-biznes, umumiy ovqatlanish, avtomobilsozlik, xalqaro logistika epidemiya tufayli eng ko'p zarar ko'rgan sohalardir. Eng yirik avtomobil ishlab chiqaruvchi korxonalar ishlab chiqarish hajmini kamaytirishga majbur bo'lishdi. Ko'p yillar davomida birinchi marta jahon bozorlarida talab taklifdan oshib ketdi. Yevropada avtomobil sotib olish uchun ko'p oylik navbatlar paydo bo'ldi. Tabiiyki, ayni paytda avtomobil narxi ham oshib bormoqda. Avtosanoat inqirozi va epidemiya o'rtasida qanday bog'liqlik bo'lishi mumkin? Bularning bari yarim o'tkazgichlar, elektron diodlar bilan bog'liqdir. Ular barcha zamonaviy gadjetlar va qurilmalar uchun zarurdir. Karantin davrida millionlab odamlar mashina sotib olishni to'xtatdilar. Bo'sh vaqt ko'payganligi sababli o'yin kulgu uchun zamonaviy gadjetlar sotuvi o'sishni boshladi. Yarim o'tkazgichlarsiz tezlik o'lchagichlar, kompyuterlar, audio-video qurilmalar, sensorlar va boshqa avtomobil qismlarining ishlashi mumkin emas. Har bir zamonaviy avtomobilda esa yarim o'tkazgichli 100 dan 300 gacha qismlar mavjud. Yangi paydo bo'lgan bu inqiroz O'zbekistonni ham chetlab o'tmadi. Jumladan mahalliy avtomobil ishlab chiqaruvchi Uzauto Motors ham shunday muammoga duch keldi. 2019-2020 yillarda avtomobil sotib olish bilan bog'liq unutilgan shov-shuvli navbat kutishlari yana paydo bo'ldi. Bugungi kunda yarim o'tkazgichli qismlarni o'rnatish har bir avtomobil ishlab chiqarish korxonasining ehtiyojlari va ahamiyatini hisobga olgan holda faqat markazlashtirilgan holda amalga oshiriladi. 2020 yilda Uzauto Motors 280 ming avtomobil ishlab chiqarib, o'zining yillik ishlab chiqarish rekordini yangiladi. Ammo 21 yilga kelib, pandemiya oqibatlari o'z ta'sirini o'tkazmay qolmadi va ishlab chiqarish hajmi pasayishiga olib keldi. Mikrochiplarni o'z ichiga olgan butlovchi qismlarning zaxirasining mavjudligi konveyerimizning butunlay to'xtab qolishining oldini oldi. Bundan tashqari favqulodda choralar ko'rildi. Jumladan GM rahbariyati bilan va butlovchi qism yetkazib beruvchilar bilan to'g'ridan-to'g'ri olib borilgan doimiy muzokaralar natijasida inqiroz davri uchun kutilgan 150 ming avtomobil o'rniga 235 ming 600 dan ziyod avtomobil ishlab chiqarilishiga erishildi. Mutaxassislarning aytishicha mikrochiplar yetishmovchiligi va avtomobillar taqchilligi 2023 yilning boshigacha davom etadi. Shu bilan birga yarim o'tkazgichlar bilan bog'liq vaziyat asta-sekin yaxshilanmoqda. Ishlab chiqarish quvvatlari ortib bormoqda. Bu borada Uzauto Motors ham muammoni bartaraf etish bo'yicha faol ish olib bormoqda.